Assalomu alaykum. Chorvachi o'zining ashaddiy obunachilari. Xudo xolasa sizlar uchun kechga mana tinmayapmiz. Sizlar uchun bitta damon like bosib qo'yasizlar. Mana bunaqa shikram majillar kelib qo'ydik bugun. Zo'rlari kelgan. Narxi ham o'ta yengil, hamyonbop. Sigir yo'nalishiga xudo xolasa zo'r mollar. Mollarni bitta-bitta ko'rsatamiz mana. Ha, ostlari ham. Janaverdi. Pachka. Uncha-muncha navbat ko'tayib ko'radi. Birinchisi. Mana bu ikkinchisi. Ana. Bo'ylari 90 plyusga olishaveradi. 95 ham chiqaveradi xotirjam. 90 plyusga beramiz. Mana bu uchinchisi. Janaver. Pachka. Mana bu to'rtinchisi mana. Xudo xolasa qaysi molimiz yoqqan bo'lsa, birinchisi, ya ikkinchisi, ya uchinchisi, ya to'rtinchisi deyishsa, chiroyli qilib dastlabkasi Toshkent bo'ylab bitta olsa ham 200 borib beramiz. Hop, tanlab olishgacha. Tezlikda tanlab olsa, qaysi birini tanlab olsa ham, mana menga birinchisi, ya ikkinchisi, ya uchinchisi, ya to'rtinchisi tanlasa, qaysi biri yoqsa kelishaveramiz. Narxi tog'a bulardi. Eng qiziq narsa narxida. Mana bu xunojonimizni dastlabkasi Toshkentgacha 14 million so'mga xayr bonusi bor. Telefon qilishsin, ish bitadi. 100 ming, 200 ming demaymiz. Chiroyli kelishtirib beramiz. Keyingisi. Mana bu shvetimizni 13, 12 yarim deymiz. 12 ham yo'q. Olishsa 11 million 500 mingga sotdim. Bo'ylari 90 plyusda. Bo'ldi, birgasi. Endi mana buni ham yakka ko'rsatib qo'yaman. Janavar. Turishini qarang, janavarni. Pachka xunojon. To'rt burchak. Bunisini ham narxini 13 millionga olishsin. Endi mana bu qo'ng'ir shvetimiz. Telefon qilishsin. Bunisini 12 millionga berib yuboraman. Hammasini optim bir joyga topdim degan obunachilarimizga 12 million 500 mingdan rasprodaja ketdi. Bo'ldi. Toshkentgacha dastlabkasi ichida. Dastlabkasi Toshkentgacha ichida vodiy bo'ylab telefon qilishaversin. Qaysi biri yoqsa ham narxini kelishtirib, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha chiroyli qilib arzon qilib beramiz. Hop, qadrli obunachilar, kanalimiz yangi. Xudo xolasa obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, sizlarga manfaatli, chiroyli videolar tayyorlab chiqishga harakat qilamiz. Hop, tagi serob. Hozir sizlarga chiqarilgan 4 dona chiqargan bo'lsak, mana bu yoqda serob hali. Xudo xolasa ertaga ertalabga shu yerdagi hamma mollar chiqadi deydi. Ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Qanaqa mol kerak bo'lishidan qat'iy nazar. Buqachami, xumojinmi, sigirmi, hammasidan bor, xudo xolasa. Ishlaringni bitirib beradi, xudo xolasa, Abdulaziz.